Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun bize mana 2-3 kundan beri aynan Yangiobod sanatoriyasida dam oldik oilaviy va to'g'risini aytsam qishni haqiqiy nima deydi mazasini shu Yangiobod sanatoriyasiga qish mavsumida kelib bildim. Yoz mavsumida kelganimda o'zgacha bir qanaqadir tabiat, o'zgacha bir go'zallik. Qish mavsumida ko'rib turganinglardek umuman boshqacha bir o'zgacha bir go'zallik. Bu go'zallikdan bahramand olish uchun biz kelib oilaviy dam olib, bu yerda o'sha juda ham chiroyli kottejlardan foydalanib, qolaversa 4 mahallik ovqatlanish sistemasidan foydalandik. Undan tashqari yana bir necha nima deydi, lecheniялari sanatoriyani, ya'ni o'sha davolash sistemalaridan foydalandik va bunga biza bu yerda kashf qilgan, bu yerda ochgan, bu yerda shuncha mehnatini sarflagan insonlarga minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Hamisha sog' bo'linglar. Yurtdoshlarimizni albatta Yangiobod sanatoriyasiga dam olish oromgohiga taklif qilamiz. Siz kelib hech qachon achinmaysiz. Ketgan vaqtingiz va nima deydi, bu yerdan juda ham zo'r emotsiyalar bilan qaytasiz. Sog' bo'ling.